Motivasyon Video Kurslar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va yurtimiz yoshlari. Biz sizlarga hozirgi taqdim etmoqchi bo'lgan video lavhamiz kompyuter grafikasi asosida ishlovchi 3D Max dasturi haqida bo'lib, bu dastur so'nggi yillarda barcha yoshlarimizni qiziqishini uyg'otayotgan dasturlardan biri hisoblanadi. Sababi, bu dasturni mukammal bilganlar hozirgi kunda rivojlanayotgan va daromadli kasblardan birining egasidirlar. Endi siz ham bu dasturni o'rganib, zamonaviy va daromadli kasb egasi bo'ling. Bu dasturni o'rganishingizda biz sizga ko'maklashamiz. 3D Max dasturi quyidagi sohalarda o'z o'rniga ega bo'lib, siz ham shu sohalardan birining egasi bo'lasiz. Kino va multi animatsiya tayyorlashingizda, reklama sohasida ishlashingizda, video o'yinlar tayyorlashingizda, arxitektura, dizaynda ajoyib binolar loyihasini chizishingizda, shuningdek, har xil turdagi 3D modellar chizishingizda yaqindan yordam beradi. Hozirgi kunda yurtimizda bu dasturdan asosan arxitektura dizaynida foydalanishadi. Rasmlarda 3D Max dasturida qilingan ba'zi ishlar ko'rsatilgan. 3D Max dasturida modeling, Max dasturida interyer, Max dasturida eksteryer, endi bu dasturni biz bilan juda tez va oson o'rganasiz. Buning uchun 3D Max dasturining o'zbek tilidagi innovatsion video kurslarimizdan foydalanishingizni taklif qilamiz. Buyurtma berish uchun hoziroq murojaat qiling.